Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Qon bosimini o'lchash uchun bemorni ozgina dam oldiriladi 5-10 daqiqa davomida. Sababi tashqaridan yurib kelganda biroz baland chiqishi mumkin. Mana shu noaniqlikni yo'qotish uchun bemor dam olinadi. Undan keyin bemorni o'tirgan holatida qon bosimini o'lchaymiz. Yotgan holatda yoki tik turgan holatda emas, imkoniyati bo'lgan bo'lsa o'tirgan holatda o'lchash kerak hamda homilador ayollarda ikkala qo'lda o'lchash kerak qon bosimini. Endi bu yerda biz bitta qo'lda o'lchaymiz, aslida ikkala qo'lda o'lchash kerak. Bunda o'sha yelka sohasiga tonometrli manjetasi qo'yiladi. Hozir e'tibor qilsalaring, manjetani trubkalari tashqi tarafga, ya'ni tepa tarafga qarab qo'yiladi. Mana shu tarzda tepa tarafga qo'yiladi. Endi qo'l bilan manjetani orasida agar bemor kiyimsiz holatda bo'lsa, ikki barmoq sig'adigan joy qoladi. Kiyim bilan bo'ladigan bo'lsa, joy qoldirmasdan mustahkamlanadi. Va fonendoskopda tirsak arteriyasi tarafga, ya'ni ichkari tarafga bemorni o'zi tarafiga qo'yiladi. Undan keyin manjetaga havo yuborish boshlanadi. Havoni biz eshitib turamiz, korotkov tonlari deymiz, ovoz chiqadi hozir eshitib tursalaring. O'sha ton, oxirgi ton eshitilgandan keyin 20 ko'proqgacha damlanadi. Ya'ni 140 bo'lsa 160, 160 bo'lsa 180 damlanadi va asta-sekinlik bilan orqaga qaytariladi. Orqaga qaytarilganda ton eshitilishni boshlagani bu yuqori sistolik qon bosimi va o'sha 1:8 qaytarilganda mana quloq soling. Mana shu 5-chi toni bu diastolik qon bosimiga to'g'ri keladi. Kimlardadir 0 deb eshitilishi mumkin, shuning uchun oxirgacha eshitish shart emas. 1:8 da chiqarilganda havo 5-chi ton bu diastolik qon bosimiga to'g'ri keladi.